Assalomu alaykum, aziz muxlis. Mana bugun JTV rulida yana Umida Aminova. Qumda yuribmiz, Lazzat. Qumdamiz. Sayohat. Boyovut qumlarida sayohatdan qaytib kelyapmiz. Yo'liqdim bir pariga, so'zim dilimda qoldi. Ketib mendan halovat, oromim ham yo'qoldi. Qaddi qomat gelishgan, sochlari ham dizinda. Mening necha kalom qosh shu sanamni izinda. Oshiq aqlini bugun hijronlarda qiynajak. Visola izin bermeyin, mening sabrim sinajak. Xirom aylab o'tganda jumbushga kelar jahon. Bunning go'zal dunyoga qayta kelishi gumon. Ofarin. Yana qaytib kelishi qiyomatdandir nishon. Zuhromi yo Laylomi bilmayin oshiqlar hayron. Jonolar qarashlari Zo'ra yulduzning ko'zi, jasoratda dangi yo'q, naq Tomarisning o'zi. Mana shu Xurram xonim Yangiariqning malika qizi, erkak qizi Xurram xona bag'ishlangan ajoyib she'rimiz. Ketyapmiz. Bugun O'zbekiston bo'ylab ketamiz, xudo xohlasa, mana shu Jetourda To'proqqal'aga ketamiz. To'proqqal'aga qarab ketamiz. Umida Aminova bilan birgalikda. За рулем. Safarlaringiz bexatar bo'lsin. Rahmat. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Rahmat. Omadlar tilaymiz. Rulda.